Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana biz keyingi zadaniyani boshladik. Oxirgi final qismini boshladik. Hozirgi zadaniyamiz bu. Keyingi zadaniyani qilmaymiz. 4 minut bor ekan, 4 minut vaqt o'tkazdirib turamiz. Nima bo'ldi? Zerikishdan vaqtni o'tkazdirib turish kerak. Nima qilib tursa ekan? Taqdir shu ekan. Xo'p, oxirgi tabiriy kelganimizda mana bu yerda 1 soat vaqt berdi kirishdi bosganimizda. Hozir 1 soat vaqt o'tib ketgan va bergan hamma narsani. Hop, mana buni ham berdi. Skin. Yana bu. Undan tashqari ham bitta mashina bergan bo'lishi kerak. Adashmasam hozir chiqib bitta qaraymiz. Mana mashina bergan. Hozir mashinani ko'rsataman. Xo'p. Mana shu bomba Z4ni bergan. Mana 3 ta mashinamiz bo'ldi. Endi eng oxirgi zadaniyaga kelishimiz shart emas. O'sha biz normal darajaga ko'tarildik. Oxirgi zadaniyagacha qilish shart emas. Yana boshqa akkauntdan, yana boshqatdan boshlab qilsanglar ham bo'ladi. Xo'p, mana 4 minut o'tib ketdi. Vazifani o'qiymiz endi. Arena o'lim jangida 10 ta kill qiling. Oxirigacha jang. Bosamiz. Hop, tanlaymiz. Hop, qurol tanlaymiz M4. Mana unda boshladik. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni, like bosishni unutmanglar jigarlar. Addushi bosish kerak, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar keyingi qismlarni ham ko'rib borasizlar. Xo'p, mana 10 ta kill bo'ldi o'sha. Biz chiqdik, zadaniya bajarildi. Hop, zadaniyani qabul qilamiz. Bu yerda Xitoy ruletkasi ishimiz qolmabdi, boshqa yo'l aylantiraylik. Qabul qilamiz, asosiy bo'limga o'tamiz. Xo'p. Voy, miya chalkashib ketyapti. Asosiy bo'limga o'tamiz, jangni boshlaymiz. 30 bitta bilan tavakkal bosamiz jangni. 60 ta joni bor. 55, 54, 49, 44, 42, 39, 38, 38, 35, 31, 26, 23, 19, 16, 14, 12, 7, 3 va 7 jigarlar mana o'tkazib yuborish mana. Keyingi sezonni ham asta boshlasanglar bo'ladi, lekin men keyingi sezonni joylamoqchi emasman. Chunki juda ham ko'p vaqt olyapti bu. Keyingi sezonni ochish uchun albatta GS kerak bo'ladi, lekin men tanitmoqchi emasman. Bunda normalniy pul chiqmayapti. Hop, men 38-serverda o'ynashga erishtiraman. O'zimni 24-serverimga qaytaman. 38 qandaydir g'alati, chunki hamma narsam boyliklarim 24 da bo'lgani uchun 38 men uchun zerikarli tuyulyapti. Shuning uchun nimadir eventlar, yangi eventlarni 24-serverda tushuntirib o'taman. 38-serverda oxirgi video olishim bu. Hammaga omad. Video yoqqan bo'lsa like bosing.